Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari va bizning kanalimizning kam sonli obunachilari. Bugun sizlarga Markaziy Osiyoning eng iste'dodli charm to'p ustalari haqida ma'lumot berishga qaror qildik. Demak, boshladik aziz. Humoyun Mirzo Iminov, yana bir Paxtakor klubi tarbiyalanuvchisi, hozirgi kunga kelib Belarusiya chempionatining o'rta me'yona jamoasi Energetik BGU klubi tarkibida ijara asosida harakat qilayotgan Humoyun Mirzo o'zining ajoyib texnikasi va maydonni ko'ra bila olish qobiliyati bilan boshqalardan ajralib turadi. Agar Iminov o'ziga berilgan imkoniyatdan maksimum darajada foydalana olsa, uni ham keyingi mavsum biror bir grand jamoa tarkibida ko'rishimiz mumkin. Legioner maqomida albatta. Abubakir Mo'ydinov, Bunyodkor klubi tarbiyalanuvchisi, kam sonli omadi chopgan yosh futbolchilarimizdan biri desak mubolag'a bo'lmaydi. Yosh bo'lishiga qaramay Abubakir legioner bo'lish baxtiga muvaffaq bo'ldi. Dastlab Abubakir Birlashgan Arab Amirliklarining Al-Nasr klubi bilan shartnoma imzoladi. Garchi Al-Nasr klubi tarkibida biron uchrashuvda maydonga tushmagan bo'lsa ham, Mo'ydinov keyinchalik Portugaliya klubi Lexayes tarkibiga borib qo'shildi. Va hozirda Abubakir Lexayes klubining 23 yoshgacha bo'lgan yoshlar jamoasida to'p surmoqda. Ammo olingan ma'lumotlarga qaraganda futbolchi hozirda o'ziga boshqa klub izlamoqda. Islom Kenjaboyev, Navoiylik Messi laqabi bilan barchaga tanish bo'lgan Nasaf klubining asosiy vingeri Islom Kenjaboyev o'zining yuqori tezligi, kuchli dribling evaziga har qanday himoyachini unga nisbatan xushyor o'ynashga majbur qila oladi. Ko'pchilik himoyachilar to'p Islomda bo'lgan vaqtda unga tashlanishmaydi, chunki birgina noto'g'ri harakat juda ham qimmatga tushishi mumkinligini bilishadi. Islom Kenjaboyev hozirgi kunda milliy terma jamoamiz tarkibida bir uchrashuvda maydonga tushgan. Ibrohim Xalil Yo'ldoshev, Paxtakor klubi tarbiyalanuvchisi Ibrohim Xalil hozirgi kunda Bunyodkor klubi futbolchisi hisoblanadi. Futbolchi bu mavsum Bunyodkor tarkibiga kelib qo'shildi va yakunda asosiy tarkib futbolchisi bo'lishga loyiq ekanligini isbotladi. Hatto Vadim Abramov 19 yoshli bolakayni terma jamoa darajasiga olib chiqdi va 2 uchrashuvda maydonga tushirdi. Ibrohim Xalil bu uchrashuvlarda ishonch bilan harakat qildi. Hozirda futbolchiga Rossiyaning 2 klubidan takliflar bo'lmoqda va muzokaralar o'tkazilmoqda. Ajab emas, keyingi mavsumda Ibrohim Xalil Yo'ldoshev ham faoliyatini RPLda davom ettirsa, zero futbolchimizda potensial ham, ishtiyoq ham yetarli darajada. Rasul Yo'ldoshev, hozirgi kunda yurtimizning eng iste'dodli futbolchilari qatorida qayd etiladigan Bunyodkor klubi tarbiyalanuvchisi Rasul Yo'ldoshev klubning asosiy yarim himoyachilaridan biri hisoblanadi. Yo'ldoshevning ustun tomonlaridan biri u maydonni yaxshi ko'ra oladi va yaxshi pas bera oladi. Bilamizki, bunday futbolchilarni Vadim Abramov juda qadrlaydi. Chunki Rasul kabi futbolchilar uning uslubiga to'laqonli mos tushadi. Futbolchi hali milliy terma jamoamiz tarkibida maydonga tushmagan. Husayin Norchayev, Nasaf klubi tarbiyalanuvchisi Ruziqul Berdiyevning navbatdagi topilmasi Husayin Norchayev bu mavsum Superligamizda paydo bo'ldi va 13 uchrashuvda maydonga tushib, 3 gol urib, 1 golga mualliflik ham qildi. Futbolchi endigina 18 yoshda. Hali terma jamoamiz tarkibida maydonga tushmagan, ammo kelajakda Norchayev terma jamoaning asosiy futbolchisi bo'la oladi degan umiddamiz. Zero unda potensial ham, iste'dod ham yetarli darajada. Ruslan Ruziyev, huquqiy jihatdan Paxtakor klubiga tegishli bo'lgan Ruslan, hozirgi kunda ijara asosida Samarqandning Dinamo klubida to'p tepmoqda. 19 yoshgacha bo'lgan yoshlar terma jamoamiz a'zosi Ruslan jamoaning asosiy yulduzi hisoblanadi. Futbolchi endigina 17 yoshda. Bo'lishiga qaramay, o'zidan katta bo'lgan futbolchilarni raqobatda yengmoqda. Yaqinda o'tkazilgan O'zbekiston milliy terma jamoasi hamda 19 yoshgacha bo'lgan milliy terma jamoamiz o'rtasidagi bahsda Ruslan 2 gol urishga ham muvaffaq bo'ldi. Yaqin yillarda Ruslan terma jamoamiz tarkibida ham ko'rinish bersa ajab emas. Mirza Beknazarov, Turkmaniston futbolida yetishib chiqayotgan iste'dodli qanot yarim himoyachisi Mirza Beknazarov Ahal klubi a'zosi hisoblanadi. Beknazarov yosh bo'lishiga qaramay jamoaning asosiy futbolchisi hisoblanadi. O'zining tezkorligi va yuqori texnikasi bilan boshqalardan ajralib turadi. Mirza hozirgi kunda Turkmaniston terma jamoasi a'zosi hisoblanadi. Alimardon Shukurov, Abdish ota klubi tarbiyalanuvchisi Qirg'iziston milliy terma jamoasi a'zosi. Alimardon Shukurov futboldagi professional faoliyatini o'zi tarbiya topgan Abdish ota klubida boshladi va tez orada Turkiya klubi Boluspor'ga ko'chib o'tdi. Bir yil mobaynida Alimardon Turkiya klubi safida to'p surdi. Yaqinda shartnoma muddati o'z nihoyasiga yetdi. Hozirda Alimardon o'ziga klub izlamoqda. Shuni ham aytish kerakki, futbolchi endi 21 yoshda va terma jamoa tarkibida 8 ta o'yinda 2 ta gol ham kiritgan.
Qais Vahab. Afg'oniston futbolida yetishib chiqayotgan yosh darvozabon Germaniyada futbol sirlarini o'rganmoqda va professional futbolchi bo'lib yetishmoqda. Hozirgi kunda kiper Hanau 93 futbol klubi darvozasini qo'riqlamoqda va terma jamoa a'zosi hisoblanadi. Yaqin yillarda darvozabon o'zini ko'rsatishiga ishonamiz. Bilamizki, Germaniyadan yomon darvozabonlar yetishib chiqmaydi. Rustam Soyirov Tojikiston futbolida porlab chiqayotgan yana bir iste'dodli yosh hujumchi. Rustam Soyirov bu mavsum Istiqlol klubi tarkibida Tojikiston chempionatida shov-shuv ko'tarmoqda desak bo'ladi. Endigina 18 yoshni qarshi olgan Rustam 13 uchrashuvda raqiblar darvozasiga 8 ta gol kiritdi va bir bor samarali uzatma berdi. Soyirov hali Tojikiston terma jamoasi tarkibida maydonga tushmagan. Azizlar, bugun sizlarga Markaziy Osiyo futbolida yetishib chiqayotgan iste'dodli futbolchilar haqida ma'lumot berishga harakat qildik. Agar sizga bizning kanalimiz manzur bo'lgan bo'lsa, obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying. Xayr, salomat bo'ling.